Minecraft, lekin obuna bo'lsangiz, Men paydo bo'laman. Like bossangiz, asl holimga qaytaman. Kimdir obuna bo'lsin, ishlaydimi yo'qmi tekshirib ko'ramiz. Kimdir obuna bo'ldi shekilli, bu yerda paydo bo'ldim. Iltimos, like bosinglar, meni umuman to'shga ulagim kelmayapti. Yana men qaytib keldim. Kimdir like bosdi shekilli. Bir soat izlagan narsa vayrona bo'lib chiqdi. Iltimos, kimdir obuna tugmasini bosib yuborsin, bularni qishloqi ham ko'rishi uchun. Kimdir meni tovushimni sog'inganga o'xshaydi. Archa ovatli bachada. Kimdir like bosdimi? Do'stlar, men hozir mana bu yerda sakraganim zahoti obuna tugmasini bosinglar. Shunda pastga men emas, qishloqqa tushadi. Tushunarlimi? 1, 3 gacha sanagunimcha bosinglar. 2, 3, bosinglar. Voyda, yaramas, yarimtagina jonim qoldi. Archa, qarab tur, men sendan hali qasos olaman, ko'radiganingni ko'rasan sen. O, Vardin aka, yaxshimisiz, uydamisiz? Men keluvdim-da, ye, yo'qolaman. Ayig'im qani hozir? O'laman. Archa hali qilig'iga afsuslanadi. Vardin xola, chiqing endi. Bo'ldi do'stlar, like bosishni payti Archa paydo bo'lishi uchun hoziroq like bosinglar. Voy la'nati, nega hamma yer qop-qorong'i? Nima, men Vardin uyidamanmi? Bu yerda menga nima bor? Yaramas, qishloq, sakrab qochdik.